Nima qilyapsizlar? Bakang Said Ahmad, baqa kelinglar. Kimni o'g'lisan? Kimni o'g'lisan deyapman? Nimaga syomka qilmayman? Nima kerak bor opa? Karantinni bilasanmi? Ha, bilamiz. Hop keng. Tamahala tushingmi masto opa? Otingiz nima? Davron. Davron bemisiz? Baxtiyor akamning o'g'limiz. Neman ishlaganmiz opa? Kim keldi bekka? Shunday tomoqdan qarang keluvdi 34000 opa metak. To'g'ri gapiring. Behazil. Davron bek? Men siz aldan nima qilaman? Opa syomkani yig'ishtiring. Qo'ni qo'shni odammiz opa. Sol kallasiga iplosdi. To'xta. To'xta. Kimni qizisan, menga tur. Nimaga? Nimaga bo'ladi? Nima keldi iplos? Sen matalarni urib o'lsang. Sol, sol aylantir. Bo'ldi. Chaqir ota-onasini chaqir. Bitta nechta mahalla bor? Iplos. Bo'ldi xola, normal. Nechta mahalla bor? Nima kelasan bekka? Xola. Iplos. Urma xola. Nima ko'rmayman iplos? Mana o'chi mana iplos. Yerstagi iplos. Qani? Ota-onang bormi? Ota-onang. Solay.